With a flow like a cyclone. Dance like a boom boom random. Viloyatdan kelib ishlayman, o'qiyman deb yurgan aka ukalarimiz uchun ajoyib taklif. Videoni oxirigacha ko'ring, afsuslanmaysiz. Aka ukalarimiz uchun kunlik va oylik yotoqxonamizni taklif qilamiz. Moves, moves are surrender. You gonna surrender. Being savage every single minute. When the beat drops, I'm really gonna kill it. Marhamat, xonalarimiz bilan tanishib chiqamiz. Feel it, have it, feel it. Ew. 24 soatlik kuzatuv. Bugün ben şaşlık yiyem. Arabada kız çok gerçek diyem. Bana bakma, just write to my DM, DM. Talk to me nicely, nicely. Ben tatlıyım, ruhsara iyim. Albatta, xonalarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Sakkiztalik xonamiz, bu yoq kameralarimiz olingan, konditsionerlarimiz qo'yilgan, isitish sistemalarimiz mavjud. Санузел imiz. Санузел lar mavjud. Санузел lar общий bo'ladi foydalanishga. Kir mashinalarimiz, hamma narsamiz bor, tayyor. Oshxonamizni ko'rishingiz mumkin. Binomiz yangi bo'lganda gaz plitalarimizni ham yangilari qo'yilgan, ozoda, pokiza joylarimiz. Холодильник larimizni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana yana холодильник lar qo'yilgan, bu yoqda idish tovoqlar qo'yish uchun полка larimiz ham joylashgan. Hamma joy ozoda, yangi. Yotoqxonamiz o'z ichiga 80 kishini sig'dira oladi. Ushbu yotoqxonamizda barcha mebellardan tortib texnikalarigacha yangi qo'yilgan, yangi joy bo'lganligi uchun sizlarga tavsiya etamiz. Narxlari ham juda qulay. Narxlar bo'yicha quyidagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin.